Respublikamizda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, aholi salomatligini mustahkamlash, jismoniy sog'lom va ma'naviy boy, intellektual salohiyatli yosh avlodni tarbiyalash borasida hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 56-14 sonli farmoyishi va Favqulodda vaziyatlar bo'limining 429 sonli buyrug'iga asosan joriy yil yanvar-fevral oylarida Favqulodda vaziyatlar bo'limida tibbiy ma'rifiy tadbirlar, jumladan zamonaviy diagnostika va davolash uskunalaridan foydalanilgan holda harbiy xizmatchilarning oila a'zolarini chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish, nogironligi bo'lgan oila a'zolarini sog'lig'ini tiklash uchun maqsadli yordam ko'rsatish, ularga sog'lom turmush tarzi va uni to'g'ri shakllantirish mavzusida tibbiy maslahatlar berish kabi tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan edi. Shu maqsadda kuni kecha shahar tibbiyot birlashmasidan mutaxassislar hamda kerakli diagnostika uskunalari jalb etilib, Olmaliq yong'in qutqaruv otryadi harbiy xizmatchilari, shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi qutqaruvchilari va ularning oila a'zolari uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Oilasi tinch, farzandlaridan ko'ngli xotirjam insonning ishida unum, baraka bo'ladi. Muvaffaqiyatlar qozonadi. Ayniqsa, harbiy soha vakillari uchun bu juda muhim. Tibbiy ko'rikda yong'in qutqaruv otryadidan 64 nafar, favqulodda vaziyatlar bo'limidan 21 nafar xodim hamda ularning oila a'zolari bilan birgalikda 300 dan ortiq fuqarolarimiz qatnashdi. Shu bilan birga tibbiyot xodimlari harbiy xizmatchilarning salomatligini mustahkamlash, kasalliklarni o'z vaqtida aniqlash va davolash, sog'lom turmush tarziga rioya qilishlari yuzasidan maslahatlar va tavsiyalar berishdi. Inson salomatligini, navqiron avlod kelajagini o'ylab olib borilayotgan mana shunday ishlar farzandlarimizning jismoniy kamolotida ham o'zining amaliy ifodasini topmoqda. Shuningdek, yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida bu kabi xayrli tadbirlar bosqichma-bosqich keng tusda tashkil etilishi ko'zda tutilgan.